Biz o'qishimiz kerak, sifatli ta'lim olishimiz shart. Shundagina o'zimizning ham, mamlakatning ham kelajagi yuksak bo'lishi mumkin degan fikrlar olg'a surilayotganidan xursandmiz. Shuningdek, oramizda bolalar bog'chasi kerak deb murojaat qilayotganlar ham bor. Farg'ona viloyatidagi 4 ta qishloq aholisi bizga bog'cha kerak deb deyarli barcha mas'ullarga, amaldorlarga murojaat qildik, ammo natija bo'lmayapti deyishyapti. Yer bor, ammo qurilmayapti. Bu yo'nalishda qandaydir yangilik bo'ladimi? 700 nafarga yaqin bo'lgan maktabgacha ta'lim muassasasi yoshidagi bolalar uchun qishloq markazida, ayni damda esa hech kim da'vogarlik qilmayotgan mahallaning tasarrufida bo'lgan 20 sotixli yerga 4 ta qishloq bolalari uchun bog'cha qurib berilsin deya yillar davomida aholi vakillari qator mutasaddi tashkilotlarga murojaat qilib kelishmoqda. Ularning aytishicha 4 ta qishloq orasida faqatgina mana shu manzilda qurilish uchun bo'sh turgan yer bor ekan. Bolalarga boshqa yo'l kerak o'ylaymiz, bog'chaga boshqa yo'l kerak o'ylaymiz. Ikkita bola yo'natish uchun bir oyga 300 ming. Ag'da bog'chani o'zini chiqimlari bor. Undan 400 ming oshib ketadi bolalar uchun. Shetda bo'lsa 2 ta 3 ta qishloqda bolalari o'zlari bemalol keladi, yo'l kerasiz. Qaysi mahal bo'lsa olib kelib olaveramiz. Bu yerdan Damas gaplashib olganmiz. 45 ming olib boradi oyiga-da. Keyin u Damas bo'lmay qolsa 2 km piyodalar boramiz. Ag'iga 3 km yo'lovchi Damasga chiqamiz. Kelishda yana chiqib ketamiz. 1 soat oldim, bor olib yana. Bag'iga 3 km bag'i piyoda. Masalaga oydinlik kiritish maqsadida tumanning bir qator mas'ul shaxslari va mutasaddi tashkilot rahbarlari bilan ham suhbatlashdik. 2023 yilga mana shu 120 o'rinli bog'chaga 4,5 milliard summasini qo'yib taklifini berdik biz.